Cobalt programmani nastroykalarini hammasini chiqazib bo'ldik. Gaz uchun ham 4-chi pokoleniya Stack 200 Go Fast komplektatsiya turibdi. 1.5 L2C motor uchun shu komplektatsiya juda zo'r komplektatsiya hisoblanadi. Men oldingi videolarimda ko'p aytib o'tganman. Boshdan Burung'ir tumanidan kelgan Samarqand viloyati. Amakim o'zlari yoshlari katta bo'lgan bilan boshdan tortishga qiziqar ekanlar. Tortish yaxshi emas. Hozir tortish dinamikasini ham cho'tki nastroyka qilib berdik. Nimalar tushib ketdi akman? Maklashkalar. Bor shunaqalar, men misolchi men dadam ham 64 yoshga kirgan bo'lsalar hali qiziqadilar. Malibu motorni qo'yib bergin menga Gentra'ga deb hali ham aytib yuribdilar. Mandan cho'tki hadidilar mashinani. Qol qolaman. Ash chempionni ham mazza qilib bosib yuradilar. Bir haydab kelsalar boshqa mashinaga o'tirgilar kelmaydi. Torch dinamikasi bo'yicha ham bemalol murojaat qilasizlar, o'zi asosiy qiladigan ishimiz shu. Telegram ssilkaga qoldirib qo'yaman. Kunini vaqtini belgilab kelsanglar, inshaalloh sizlarni haydash yurish reaksiyalariga qarab nastroyka qilib beramiz. Salomat bo'linglar. Videoni Cobalt borlarga jo'natib qo'yinglar.